Assalomu alaykum, yurtdoshlar, Yusuf Moto kanalining patnichilari. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidagi do'konimizda yangi 11.05 motor mini traktorlarimiz keldi. Narxlarini avzo qilishdan oldin manzilimizni tushuntirib ketamiz. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumani, Yakkabog' Sharsabz trassasi yo'lida. Mevazor mahallasi. Arentrimiz ixtisoslashtirilgan prezident maktabi radar to'g'risida. Bugun mana ko'proq chaqirdik. Xudo xolasa bir partiya keldi, yana izidan keladi. Bularga juda katta o'zgartirishlar kiritildi, materiallarni ixtisom qilishdik. O'shalarda zakaz qildik, xudo xolasa. Akkumulyatorlar ham oldingilarga nisbatan sal kattaroqdan chaqirdik zakaz qilib. Materiallar ham baquvvatroq. Oldingi nisbatan sal qalinroq. Pullarimizni istaklariga qarab skor richakni mana oldiga joylashtirdik. Sababi oldin o'zinikini yon boshlaydi, skorga urishga sal qiynalar edi. Mana keyin ana sedanlar oldiga orqaga suriladi. Mana oldiga orqaga suriladi. Juda ixchamgina qilib zakaz qildik. Hoppa, ana kengis ochiladi. Bemalol o'tib ketaveradi. Xo'p, balonlarimizga 600 ga 10 tur balon, orqasi oldi balon 500 ga 12 balon. Kattaroq qilib zakaz qildik bugun. Motorlarimizga o'sha motor 11.05 chiqarilgan motorimizga guruch tillari katta guruchdan qo'yilgan, havo filtrlari ham baqotlaridan moshni qilib chiqarildi. Skori 1-2-3 panijdiga 4-5-6 povishiga. Mana panijdiga tepaga ko'tarilib povishi bo'ladi. Mana kelaverasizlar, narxlar o'sha o'tgan safargidek 31 million so'm narxlari. Komplektida eng kulminatsion jarayoni o'tgan galgi partiyalarda faqat frezasi bor edi. Bu gal frezasi plus bir korpus pulik bor. Komplektida puliklari bor, Bugun 27.05 sanasi 27 iyul 2024 yil. Hali frezalarini, pulularini yig'ishga sutqiganimiz yo'q, faqat buyoqlarini taqlab qo'ydik. Xudo xolasa bundan ko'p kelaverasizlar, ichkarida ham yana bor. Bugal ko'proq chaqirdik, xudo xolasa ko'p klientlarimizga yetkazishga harakat qilamiz. Va bizni kanalga obuna bo'lib, podpiska bo'lganlarga, like bosib kelganlarga bonus qilib beramiz. Kelaverasizlar, xudo xolasa Yusuf Moto kanalini rivojlantiramiz. Birinchi o'ringa chiqaramiz. Narxlarimiz arzon. Bunga 120 jatkalarni ustanovka qilib joylashtirib video ursa ham bo'ladi. Oldingi videolarimizda o'sha o'tirish jarayonlarini tushuntirib video qilib o'tib ketganmiz. Kelaverasizlar, xudo xolasa. Zurdan sifatidan chaqirdik. Inshoolari ko'tarib tushiradi. Zadni faralari bor. Mana oldi faralari bor. Kelaverasizlar. Yusuf Moto do'konida hamisha narxlar arzon, sifatlisidan topasizlar.